Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. MyHouse'ni kuzatib borayotganlar, bugungi video obzorimizni Qibray tumanida joylashgan 6 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Hightech stilda qurilgan uy, 6 ta xonasi bor. Imoratni butunlik ko'rinishi, hovli juda ham katta, hovlida yozgi kuxna joylashgan va alohida bir qavatli imoratning ichida basen. Ko'rib turgan joylar darvozaxona, uchta mashina sig'adiganlik joyi bor. Yozgi kuxnani ko'rinishi. Bu joyi orientiri 150 posti, yangi mahalla, Chinor mahallasi. Mana bir qavatli imoratning ichida basen joylashgan, hojatxona, dushvoy alohida. Basenning razmeri uzunasiga 4 metr va eniga 3 metrni tashkil qiladi. Chuqurligi 1 metr 70 santimetr. Demak, koridor bo'ylab o'tganda dushvoy, hojatxona yonma-yon alohida joylashgan. Hovlining ikki chekkasida zelenoy zonaga ajratilgan joyi chiroyli qilib archada ekilgan. Imorat ikkita o'rinli, birinchi va ikkinchi qavat. Birinchi qavatda hol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona joylashgan. Hoş geldin kırk yavrumuz. Prik hoş geldin ot kendimize de. Oyun tarafta hol joylaşken. Bu joyda zal. Zalla razmeri 7-5. Koridor boylu ot kendi. Umumi yuvunuş xonasi bilan mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona ichida sanuzel bilan va chap tarafda oshxona joylashgan. Oshxonani ko'rinishi o'rtada barning stoyki. Koridor bo'ylab o'tganimizda chap tarafda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Bu xonaning ichida alohida garderob uchun mo'ljallangan joyi bor. Va shu joydan o'tib yuvinish xonasiga kiriladi. Bu joyda dam olish uchun mo'ljallangan joy. Xo'p. Imoratda bu qismida zal joylashgan. Zallar razmeri uzunasi 7 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi.
Demek birinci kavatta hol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona ve ikkita sanuzel bo'ldi. Endi uyi ikinci kavatiga ko'tarilamiz. Endi uyi ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 4 xona joylashgan. Bitta xol o'rtada. Xonalar joylashish tartibi 2 xona o'ng tarafda va 2 xona chap tarafda joylashgan. En chetdagi xonadan boshlaymiz. Bu xonaning razmeri 5 x 4 20 kvadratli spalniya komnata. Ichida bitta xona garderob uchun ajratilgan. Garderob nima ko'rsatmayman, ichida kiyim-kechaklar var. 2 x 3 razmerli garderob. Душевой. Ходят хона. Алоха, да? Кинч кават тиге, и кинч йота хона. Şu xonaning ichida alohida yuvinish xonasi joylashgan. Bu joyda garderobni. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu uyi tegi butunlay podval. Hozir uyi podval qismiga ham tushamiz. Mana oxirgi spalniya komnata, 2-chi qavatdagi 4-chi yotoqxona. Endi uyi podval qismiga tushamiz. Uyi podval qismi Namashni kinoteatrga mo'ljallangan xona. Bu joyda 2 xona xolodniy komnataga alohida ajratilgan. Eng chetdagi xonadan boshlaymiz. Bu joyda trenajyor uchun mo'ljallangan xona. Hozirgi paytda uy egalari narsalarni qo'yib qo'yishgan. Uyi podval qismi uchun hojatxona. Konservatsiya uchun mo'ljallangan xolodniy komnata. Ikkinchi kladovka. Va bu joyda katelni joylashgan. Katelnida Shafatex firmasiga tegishli bo'lgan dux kontorli katel va 300 litr sig'imga ega bo'lgan suv bo'yliri joylashgan bu yerda. Rashidiy nazoslar va prochni xona ham shu katelnini bir chekkasidan o'rin olgan. Demak, bu joy Qibray tumaniga tegishli bo'lgan joyda. Orientir tuzel posti. Yana bitta orientiri Chinor mahalli 6 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. 6 ta xonasi bor. Binoning umumiy kvadraturasi 450 kvadrat metr. Bu uyga qiziqqanlar 99li 856 780 raqamiga
murojaat qilishingiz mumkin. Narxini apisaniga yozib qo'yamiz. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.